بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيبتلر حازلشب نكاح قلش حازلشب طلاق قلش حق ده وطور صبر حادث كي عسل مثلا يجمع وشنگ بار تقل ده وشنگ وشنگ باشا حادث لاري بار تقل ده. حادث رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدلر سلاس جد هن جد وهزلهن جد النكاح والطلاق والرجعة. اوچ نرسه بار کی حزلش سهم جدی جدی ایت سهم جدی یعنی حزلش شکیت مید دیگن نکاح طلاق و طلاق دن قیتش بعضی باید لرده ایسا اطاق دپ هم کیگن قل آزاد قلش دپ هم کیگن. دیگه انا روایت ده اگر حاضر آسک bir inson hazillashib bittasiga qizingni berasanmi desa ha qizimni beraman mana senga desa, unisiga ham qabul qildingmi desa ha qabul qildim, ha bo'ldi qabul qildingmi ha qabul qildim, mahr berdingmi mana mahr, hamma ish tugagandan keyin guvohlar guvoh bo'ldimi deyapti, ha guvoh bo'ldik. Hamma ish tugagandan keyin masalan qizni otasi valisi aytyaptiki men hazillashgandim deyapti, bo'ldi tamom foydasi yo'q degani. Bu narsa jiddiy bo'ladimi hazil bo'ladimi tamom bo'ldi, bu ish hazillashadigan narsa emas bu. Ya'ni shuncha narsani qilsa inson keyin oxirida hazillashdim deb o'tirsa, yoki bir inson xotiniga taloqsan dedi keyin birpasdan keyin hazillashgandim deb, tamom og'zingdan taloq lafzi chiqdimi bu otilgan o'qdek, o'qni otgandan keyin hazillashdim degan gap ketadimi? Yo'q, inson o'ladi. Yana insonga qarata o'q otib hazillashdim desa shu bilan hazillashamiz deyiladi. Ya'ni xuddi shunday qul ozod qilish ham, bir inson qulini xursand qilib ozodsan dedi, haligi bechora xursand qul kiyim kechagini yig'ishtirib taraddudini ko'ryapti ketishga, ha qayerga deydi, ha ketyapman deydi, hazillashuvdim desa qanaqa xunob qiladi odamni? Bu farqi yo'q, jiddiymisan hazillashdingmi men ketdim deydi. Xuddi shuningdek xotinni qaytarish ham taloqdan keyin, bitta xotinni bir inson bir taloq qildi, bitta taloq qildi, modomiki idda ichida qaytarishga haqqi bor, endi qaytardim deyapti, qaytardim deb xotini endi uyda qolsa hazillashuvdim deyapti. Ya'ni kimga o'ynashyapti bu odam? Ya'ni bir nima bir manfaat bor. Shuning uchun mana bu to'rt ish, hazillashadimi jiddiymi tamom, aytdimi bo'ladi. Bu hadisga qarab mana shu hukm qilinadi. Demak agar hozir shu hadisni olsak shunaqa hukm chiqadi. Bu hadisda endi ixtilof bor ulamolar o'rtasida, kimdir bu hadisni sahih degan, kimdir hasan degan, kimdir zaif degan. Demak zaifligiga ittifoq qilishmagan hadisni, agar zaifligiga ittifoq qilishganda edi tushunarli edi buni, ya'ni rivoyat deb olib ham o'tirmasdik, tamom bu bilan hukm sobit bo'lmasdi. Lekin modomiki ulamolar zaifligiga ittifoq qilmadimi, haqiqatdan bu masala xatarli degani, chunki bunga o'xshagan yana boshqa sahobalardan ham ko'p rivoyatlar kelgan. Shuning uchun hadis ya'ni bir hasan desa ham bo'ladi, Shayx Alboniy hasan degan hadis. Uni ustiga agar odamlarga buni man qilinmasa, odamlarda bu narsalarda bir hurmat yo'qolib ketadi. Hazillashib nikoh o'qish, hazillashib taloq qilish, hazillashib qul ozod qilish, hop qul yo'q, hazillashib xotinni qaytarish degan narsalar odamlar ichida bir hurmatsizlanib ketadi Qur'on sunnat ahkomlari. Aslida bu taloq nikoh degan narsalar Allohni hukmlari, Allohni hukmlari bilan hazillashib bo'lmaydi. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Vala insaltahum da yaquluna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Ulardan so'rasangiz, nima qildinglar deb biz shunchaki hazillashib o'ynab aytgandik deyishadi. Ayting, sizlar Alloh bilan, uni rasuli bilan, uning oyatlari bilan hazillashib qoldinglarmi? Sizlar uzr aytib o'tirmanglar, iymonlaringdan keyin kofir bo'ldinglar degan. Ya'ni men bu bilan hazillashib nikoh qilgan odam kofir bo'ladi yoki hazillashib taloq qilgan odam kofir bo'ladi demoqchi emasman, faqat Allohning ahkomlari bilan hazillashib bo'lmaydi. Mana bu hazillash uchun tushirilmagan, bu hammasi og'ir masalalar. Shuning uchun bunda insonlarga kelib masalan bir inson taloq qildingmi xotiningni desa, ha taloq qildim desa, keyin birpasdan keyin hazillashgandim tursa, qaysi bir gapiga ishonamiz uni? Ehtimol hazillashgandim deganda ham yolg'on gapirayotgandir, odamlarga bir ishonchni qolmaytiradi bu narsa. Shuning uchun bir ikki insonlarga ana shu hazillashganini ham jiddiy qilib hukmini yurg'izilsa, ko'zi ochiladiki
bu narsada hazillashish bo'lmasligini tushunib yetadi. Bo'lmasam har qachon kim kimga yoqmay qolsa, qizini nikohlagandan keyin bir qizimni qaytarib deydi. Nega men hazillashgandim deydi. Har kim bir-bir bilan urushib qolsa, taloq qilsa, xoir xotinlar, keyin bir-bir bilan yarashgisi kelib qolsa, taloq bo'ldinglar desa, yo'q biz hazillashgandik deb turaversa. Mana bu hamma narsani bir tutrug'ini yo'qotadi. Shuning uchun mana bu narsaga mutlaq qadam qo'yilmaydi. Faqat o'z navbatida mana bu hazillashib nikoh qilish degan masalada bunda bir alohida boshqacha ehtiyotni olish kerak. Hazillashib taloq qilish masalasida boshqacha ehtiyotni olish kerak. Ya'ni masalan bir insonga hazillashib nikoh qilgani bilan endi bo'ldi, ey xotinlar deb qo'sh qo'llab uni jo'natib yuborishlik bu yaxshi emas. Chunki masala ixtilofiy bo'lyapti-da aslida o'zi. Aniq nikoh qilib jo'natilinadi endi bularni. Bo'ldi, bular endi uylandi. Shu ishni endi to'g'ri qilib aniq qilaylikda, ana bularni haqiqiy er-xotin deb e'lon qilaylik, bir to'y qilinadi deb ularni shubhani daf qilib er-xotin qilinadi, ya'ni. Xuddi shunday taloqda ham ehtiyot to'linadi. Hazillashsam taloq tushmasganda taloq berilmaydi. Tamom. Hazillashsang taloq tushadi degan e'tibordan unga taloqni tushiriladi. Ehtiyot jihatdan, ya'ni. Mana shu tomonda ikki tomonga ham ehtiyotiga qarab amal qilinadi. Vallohu a'lam.